Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar. Bugun 9-sentyabr shanba. Efirda Assalom O'zbekiston dasturi. Assalomu alaykum azizlar, yangi tong, yangi kun muborak bo'lsin barcha-barchaga. Har bir kunni qalbi shukronalik tuyg'usi ila boshlang va kuningiz yaxshi taassurotlarga boy bo'lsin. Bugungi dasturimiz ko'proq ayollarga, opa-singillarimizga manzur bo'ladi degan umidamiz, lekin o'z tashqi ko'rinishiga befarq bo'lmagan erkaklar uchun ham dasturimiz juda ham qiziqarli bo'ladi. Sababi bugun 9-sentyabr xalqaro go'zallik kuni va sana munosabati bilan studiyamizga mahoratli sartaroshlarni taklif qilganmiz. Ular bilan qizg'in suhbat bo'ladi. O'tkazib yubormang. Demak, shu bilan birga milliy liboslar to'plami bilan yosh dizayner Shahrizorda Abdujabborova ham ishtirok etadi. Texnika yangiliklari Yaponiyaning Sapporo shahri bo'ylab telesayohat, dunyo xabarlari ham bugungi dasturimizdan o'rin olgan. Hamda tomorqaga oid lavhani ham o'tkazib yubormaysiz degan umiddamiz. Ayni damda esa sizlarga yana bir eslatma, biz savol e'lon qilgandik. Ekraningizga bemalol qarashingiz mumkin. Mana shu ekranda namoyon bo'lgan ajoyib go'zal gullarning nomi qanday? Javobingiz bo'lsa bizga yo'llashingiz mumkin. Yordam tariqasida aytib o'taman. Bu gullarning nomi britaniyalik mashhur botanik olim sharafiga qo'yilgan. Agar ingliz tilidan mana shu so'zni tarjima qilsa, bog' degan ma'noni anglatar ekan. Yaxshilab o'ylab ko'ring, javoblaringizni kutamiz. Sizga qolsa, hozir javobini ham aytib qo'yasiz muxlislarimizga. Lab ko'rsin, yordam bergim keladi. Yaxshi kayfiyat, albatta inson ertalabdan yaxshi xabarni eshitsa, masalan, siz g'olib bo'ldingiz deb tabriklashsa, kun davomida mana shu kayfiyatini tark etmaydi. Shunday ekan, yaqinlaringizga ham yaxshi kayfiyat ulashishni aslo yodingizdan chiqarmang. Albatta, erta tongdan badan tarbiya mashqlarini bajarib, fikri yanada teranlashgan muxlislarimiz albatta bu gulning nomini to'g'ri javobini yozib yuborishadi. Ayni daqiqalarda esa bugungi kun ob-havo ma'lumotlarini e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. Demak, Qoraqalpog'iston Respublikasi hamda Xorazm viloyatida bugun kunduzi havo harorati 22-27 daraja atrofida bo'lishini ko'rsatyapti. Buxoro hamda Navoiy viloyatlarida bugun kunduzi havo harorati 30-35 daraja issiq atrofida bo'lishi kutilmoqda. Jizzax, Samarqand, Sirdaryo hamda Toshkent viloyatlarida bugun kunduzi havo harorati 30-35 daraja issiq bo'ladi. Surxondaryo hamda Qashqadaryo viloyatlarida bugun kunduzi havo harorati 32-37 daraja issiq atrofida bo'lishi kutilmoqda. Farg'ona, Andijon, Namangan viloyatlarida bugun kunduzi havo harorati 27-32 daraja issiq bo'ladi. Va poytaxtimiz Toshkent shahrida bugun kunduzi havo harorati 30-32 daraja atrofida bo'lishi kutilmoqda. Havo biroz bulutli bo'ladi. Erta tongdan biroz yomg'ir ham yog'di. Sezgan bo'lsangiz, albatta yaxshi kayfiyatingizni har qanday ob-havoda ham tark etmasin. Aynan bugun 9-sentyabr kunida o'z shukrona kunlarini nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimizni tabriklab qo'yamiz va albatta sizda ham tabriklash imkoniyati borligini eslatib o'tamiz. Ekranlarda namoyon bo'lgan manzilga yaqinlaringizga salom tabriklaringizni yo'llasangiz, ko'rsatuv davomida ularni o'qib eshittiramiz. Qadrli muxlislar, kun davomida a'lo kayfiyat sizni aslo tark etmasin. Ayni daqiqalarda esa bugungi kun ma'lumotlari, ya'ni taqvim ma'lumotlarini e'tiboringizga havola etamiz. Marhamat. Xalqaro go'zallik kuni. Xalqaro estetika va kosmetologiya qo'mitasi tashabbusi bilan Xalqaro go'zallik kuni joriy etilib, har yili 9-sentyabrda nishonlanadi. Ingliz olimi Ponting Jon Genri 1852-yil 9-sentyabrda Mantonda tug'ilgan. 1884-yilda elektromagnit energiyasi oqimi zichligining vektor iborasini fanga kiritgan. 1903-yilda quyosh atrofida aylanayotgan osmon jismi orbitasining kichrayishi hodisasini kashf etgan.
Yozuvchi Sunnatali Anorboyev 1922-yil bugungi sanada Turkiston shahri Qoratog' etagida joylashgan Qarnoq qishlog'ida tug'ilgan. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Sunnatali Anorboyevning 1957-yilda birinchi kitobi Hikoyalar to'plami chop etilgan. Undan keyin Birin-ketin, Oqsaroy shalolalari, To'rt ko'zning boshidan kechirganlari, Mehr, Umr, Oltin qoziq kabi qissalar to'plami nashr etilgan. 1999-yilda El-yurt hurmati ordeni bilan taqdirlangan. Rus yozuvchisi Lev Tolstoy 1928-yil 9-sentyabrda tug'ilgan. Anna Karenina, Urush va tinchlik, Zulmat hokimiyati, Ma'rifat mevalari kabi asarlari bilan kitobxonlar orasida shuhrat qozongan. Aziz muxlislar, eslatib o'tamiz, jonli efirda Salom O'zbekiston dasturini tomosha qilyapsiz va ko'rsatuvimizni suhbat bilan davom ettiramiz. Eslatib o'taman, mehmonimiz Toshkent shahar tumanlararo ma'muriy sudi sudyasi Nigora Kenjayeva. Assalomu alaykum, xush kelibsiz Nigora. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Avvalambor siz bilan ma'muriy sudlar faoliyatiga to'xtalamiz. Mamlakatimizda ma'muriy sudlar ish boshlaganiga qancha bo'ldi? Keling, suhbatimizni shundan boshlasak. Assalomu alaykum, avvalambor. O'zbekiston Respublikasida ma'muriy sudlar tashkil topganiga juda ko'p vaqt bo'lmagan. O'zbekiston Respublikasi prezidentini 2017-yil 21-fevraldagi 4966 sonli farmoni qabul qilingan. O'sha farmonda ma'muriy sudlarni tashkil etilishi to'g'risidagi masala ko'tarilgan edi. Shundan keyin O'zbekiston Respublikasida 2017-yilning 1-iyunidan boshlab ma'muriy sudlar faoliyati yo'lga qo'yilgan. Va o'sha paytda O'zbekiston Respublikasida ma'muriy sudlar o'z faoliyatini boshlagan. Undan keyin ancha o'zgartirishlar, qo'shimchalar, takomillashtirishlar amalga oshirildi va shu jarayonda tumanlarda, shaharlarda va viloyat markazlarida hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi Toshkent shahrida viloyat ma'muriy sudlari tashkil etilgan. Endi keling ma'muriy sudlarning faoliyati haqida to'xtalsak, ma'muriy sudlarda qanday ishlar, qanday nizolar ko'rib chiqiladi? Ma'muriy sudlar yuqorida ham aytildi, yangi tizim O'zbekiston qonunchiligida yangi soha hisoblanadi. Ma'muriy sudlarni qaysi ishlarni ko'rib chiqadi? Ya'ni qanday toifadagi ishlar ma'muriy sudlarning sudlovga taalluqli degan masalaga O'zbekistonda 2018-yilda yanvar oyida ma'muriy sud ishlarini yuritish to'g'risidagi kodeks qabul qilingan. O'sha kodeksga muvofiq O'zbekistonda fuqarolar va yuridik shaxslarni bevosita mansabdor shaxslar, ya'ni ma'muriy organlar bilan o'rtasidagi yuzaga keladigan ma'muriy va boshqa ommaviy huquqiy munosabatlardan kelib chiqadigan nizolar ma'muriy sudlarning sudlovga taalluqli ekanligi belgilab qo'yildi. Endi mazkur kodeksni 27-moddasida aynan qaysi toifadagi ishlar ko'rilishi to'g'risida birma-bir berilib ketilgan. Umumiy qilib aytganda, o'sha ma'muriy organlar bilan fuqarolar va yuridik shaxslarni o'rtasidagi ommaviy nizolar ma'muriy sudlarning sudlovga taalluqli hisoblanadi. Fuqarolar o'rtasidagi ishlarchi, masalan, ikki fuqaro o'rtasidagi. Ikkita fuqaro o'rtasidagi nizo bu bevosita fuqarolik ishlari bo'yicha sudlarda ko'rib chiqiladi. Tushunarli. Albatta, mana shu ma'muriy sudlar tashkil qilingandan so'ng birmuncha vaqt o'tdi va mana shu so'nggi yillarda ma'muriy sudlar borasida qanday islohotlar amalga oshirildi, qanday yangiliklar sohaga kiritildi? Yuqorida aytganimdek, ma'muriy sudlar O'zbekiston qonunchiligida, O'zbekiston sud tizimida yangi tizim bo'lganligi bilan birga shu davr orasida juda katta o'zgarishlar kiritildi. Juda katta ma'muriy sudlarni takomillashtirilishi, ularning faoliyatini kengayishini kuzatishimiz mumkin. Qaysi ma'noda? Qaysi ma'nodaki, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 6034 sonli farmoni ham qabul qilingan. Mazkur farmonda ma'muriy sudlarni faoliyatini takomillashtirish to'g'risidagi masalalar ko'tarilgan edi. Bundan tashqari, joriy yilni aprel oyida ham O'zbekiston Respublikasida 833 sonli qabul qilindi qonun. Mazkur qonun bilan O'zbekiston Respublikasidagi ayrim qonunlarga, kodekslarga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Mana shu joyda ma'muriy sud ishlarini yuritish to'g'risidagi kodeksga ham katta o'zgartirishlar kiritildi va ma'muriy sudlarning faoliyati bo'yicha ancha-muncha o'zgarishlar bo'ldi. Jumladan asosiylarini aytib o'tishim mumkin, juda ko'p o'zgarish bo'lgan u yerda. Asosiylaridan bittasi prinsiplariga, o'sha kodeksning tamoyillariga, prinsiplariga
bitta o'zgartirish kiritildi. Ya'ni bu yerda sudning faol ishtiroki degan prinsip qo'shildi. Bu prinsipni e'tiborli jihati shundaki, bu yerda masalan deylik, yuqorida ham aytdim, ma'muriy sudlar bevosita fuqaro bilan yoki yuridik shaxs bilan ma'muriy organning o'rtasidagi nizoni ko'rib chiqadi. Bu degani bir tomonda albatta javobgar ma'muriy organ bo'lishi kerak, ya'ni mansabdor shaxs. Xalq tilida tushuntiradigan bo'lsak, mansabdor shaxs bilan fuqaroning o'rtasidagi nizoni albatta tushunishimiz mumkinki, mansabdor shaxsda, ya'ni ma'muriy organda vakolat bir muncha kengroq. Bu jarayonda o'sha fuqaro yoki tadbirkorlik subyekti nizoni nimada ekanligini, uning huquqi qayerda buzilayotganligini, aynan qanday ma'muriy akt uning huquqini buzayotganligini bilmasligi mumkin. Mana shu jarayonda agar o'sha ma'muriy akt o'sha fuqaroning qo'lida yoki arizachida mavjud bo'lmaganda yoki boshqa hujjatlarni ma'muriy organdan talab qilib ola olmaslik holatlari ham kuzatilishi mumkin. Mana shu jarayonda qonunchilik shunday vakolat beryaptiki, sud o'zini tashabbusi bilan o'sha fuqaroni qayerda huquqi buzilayotganligini, o'sha ma'muriy hujjatlarni ma'muriy organdan olish to'g'risida o'zini ishtirokini amalga oshirishi mumkin ekanligi to'g'risidagi o'zgartirish kiritildi. Va yana juda ko'p o'zgarishlar bor. U yerda bundan tashqari nima deydi, masalan, ma'muriy sudga taalluqli bo'lmagan ishni arizachi o'zi bilmagan holatda ma'muriy sudga berdi deylik. Mana shunaqa jarayonda shu paytgacha bo'lgan qonunchilikka ko'ra biz ma'muriy sudlar o'sha arizani qabul qilishni rad qilish to'g'risida ajrim chiqarar edik. Endi o'sha mana oxirgi paytda kiritilgan o'zgartirishga ko'ra sudlarda yagona darcha tizimi tashkil qilindi va bu degani nima degani? Ma'muriy sudga agar o'sha ish taalluqli bo'lmasa, arizani qaytarmasdan qaysi sudga taalluqli, masalan, iqtisodiy sudga yoki fuqarolik sudiga taalluqli bo'ladigan bo'lsa, sudni o'zi o'sha ishni boshqa sudga o'tkazish to'g'risida ajrim chiqaradi-da, arizachiga qaytarmaydi. Bu nimani beradi? Bu bevosita o'sha arizachini vaqtini, qulaylik yaratadi. Iqtisodiy tomonlama unga vaqtini tejashiga, yana uni sudni eshigida sarson bo'lmasligini oldini olish maqsadida kiritilgan o'zgartirishlar deb o'ylayman. Va bu hozirgi kunda o'sha asosiy masala fuqarolarni, tadbirkorlik subyektlarini huquqlarini himoya qilish, ularni o'sha davlatdan, jamiyatdan rozi ekanligini bir isboti bo'ladi deb o'ylayman. Ma'muriy sudga murojaat qilish uchun qanday hujjatlar taqdim etilishi kerak? Ma'muriy sudga murojaat qilinish jarayonida o'sha ariza yoziladi dastlab albatta. O'sha arizani ham tartibi bor. O'sha ma'muriy sud ishlarini yuritish to'g'risidagi kodeksda belgilangan tartibi qanday tartibda yoziladi, unga nimalar ilova qilinishi kerak. Ariza yoziladi va o'sha o'zini huquqi qayerda buzilyapti. Bu aytganimdek, qandaydir ma'muriy aktni haqiqiy emas deb topishga yoki qaysidir mansabdor shaxsni harakatini qonunga xilof deb topish to'g'risida ariza bilan murojaat qilinadi odatda. Mana shu o'ziga o'sha huquqini buzayotgan hujjatlarni ilova qilishi mumkin. Masalan, mansabdor shaxsni unga rad berish to'g'risidagi javobi bo'lsa, o'shalarni ilova qiladi va albatta qonunda belgilangan tartibda davlat boji, pochta xarajatlari to'lanib, o'sha hujjatlarni ham ilova qiladi va yana bitta jihati, o'sha arizani javobgarga yuborganligi to'g'risidagi ma'lumotni ham ilova qilish kerak. Ya'ni agar deylik muayyan bir mansabdor shaxsning harakatidan yoki qaroridan norozimi, o'sha organga mana shunaqa tartibda ariza bilan sudga murojaat qildim deb ularni ham xabardor qilinishi nazarda tutilgan. Albatta, hozir ko'pchilik yurtdoshlarimizga qiziq bo'lishi mumkin. Mana shu ariza berilgandan so'ng davlat boji haqida aytib o'tdingiz. Mana shu davlat boji bir ish boshlanib yakunlangunga qadar qancha xarajat talab etiladi? Xarajat sarf bo'ladi. Yo, o'zi u boshqa xarajat yo'q. Masalan, umumiy sud xarajatlari deganda o'sha davlat boji, pochta xarajatlari hisoblanadi va davlat boji ma'muriy sud ishlarini yuritish bo'yicha davlat boji to'g'risidagi qonunda belgilab qo'yilgan qanday holatlarda davlat boji to'lanadi. Fuqarolar hozirgi kunda bazaviy hisoblash miqdorining 1 baravari miqdorida davlat boji to'lashadi, yuridik shaxslar 10 baravari miqdorida davlat boji to'lashadi. Shu yerda ham istisno bor, lekin agar yuridik shaxs kichik tadbirkorlik subyekti toifasiga tushsa, unaqa holatda bazaviy hisoblash miqdorini 5 baravari miqdorida davlat boji to'laydi va shu bilan boshqa to'lovlar amalga oshirilmaydi. Va sudning yakuni bilan yakuniy xalqaro qaror qabul qilingandan keyin, agar o'sha arizachini arizasi qanoatlantirilgan taqdirda
to'lagan davlat boji javobgardan arizachini foydasiga undirib berilishi mumkin. Qonunchilikda shunday tartib mavjud. Albatta, mana shu ariza berish tartibiga onlayn ariza berish ham kiradimi? Shunday, shunday. Hozirgi kunda aksariyat arizalarimiz elektron tartibda keladi. Yozma ham nima deydi? Yozma ravishda ariza berish ham taqiqlanmagan. Aksariyat holatlarda elektron tarzda kelyapti hozir arizalar. Ma'muriy sudga o'sha yuqorida aytganimdek ariza va unga ilova qilingan hujjatlar elektron tartibda, hattoki o'sha arizachi uyda o'tirgan holatda ham o'zini shaxsiy kabineti orqali yuborishi mumkin va bu sudlarni devonxonasida qabul bo'ladi va ular qog'oz variantida ko'rilyapti. Mana qonunchilikda belgilangan kelgusida o'sha nima deydi, inson omilini kamaytirish, qog'oz variantini kamaytirish va hammasini elektron tartibda yo'lga qo'yish ham belgilangan va bu hozirgi kunda amalga oshirilib kelinyapti. Nigora opa, so'nggi savolimiz, agar huquqlar buzilgan yurtdoshlarimiz qanday ishonch raqamlariga qo'ng'iroq qilish kerak? Ishonch raqamlari ma'muriy sudlar bo'yicha har bitta anonda hududlarga ko'ra, har bitta hududni ma'muriy hudud bo'yicha ma'muriy sudlar bor. Har bitta viloyatning markazida tumanlararo ma'muriy sudi va viloyatda viloyat ma'muriy sudlari, Qoraqalpog'iston Respublikasida ham ma'muriy sudlar faoliyat yuritadi. Har bitta hudud bo'yicha o'zlari belgilangan tartibda murojaat qilishlari mumkin bo'lib hisoblanadi. Juda ham qiziqarli bo'ldi suhbatimiz. Juda ham yaxshi ko'p ma'lumotlarga ega bo'ldik. Biz uchun ham, teletomoshabinlarimiz uchun ham juda ham foydali bo'ldi deb o'ylaymiz. Bu uchun sizga katta rahmat, Nigora opa. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling. Azizlar, dasturimiz esa davom etadi. Endi e'tiboringizni dunyo ixtirochilarining olamshumul ixtirolariga qaratamiz. Demak, efirda texnika yangiliklari. Marhamat. Norvegiyada ichishga yaroqsiz suvni ichimlik suviga aylantirib beradigan butilka ishlab chiqarildi. Sayohat uchun kerakli bo'lgan shisha idish Norvegiyaning Vitalloop startapi tomonidan yaratilgan va ishlab chiqilgan. Yaratuvchilarning ta'kidlashicha, bunday gadjet yordamida har qanday ko'lmak, favvoradan oqadigan yoki daryo suvini yaroqli holatga keltirishingiz mumkin. Buning barchasi noyob filtrga bog'liq. U suyuqlikdagi barcha ifloslantiruvchi moddalarni deyarli 100% tozalay oladi. Idish 1 litr suv uchun mo'ljallangan. Filtrlash tizimi qanday ishlaydi? Birinchi bosqichda suv to'rdan o'tadi. Bu suvdagi iflos moddalarni yo'q qiladi. So'ngra suyuqlik bakteriyalarni olib tashlovchi kichikroq tarmoqqa kiradi. Galogen tozalovchi o'z ishini bajaradi, u viruslarni o'ldiradi. Komer filtri suvni kimyoviy moddalardan, metallardan tozalaydi, uning ta'mini yaxshilaydi. Shundan keyin grafen filtri suvga kiruvchi bakteriyalarni va mikroplastmassalarni olib tashlaydi. Barcha chiqindilar alohida bo'limiga yig'iladi. Gadjetni ishlab chiqaruvchilar suv filtrlangandan so'ng qurilmani va filtr yuvishni maslahat berishadi. Eng qizig'i shundaki, bir qarashda murakkab bo'lgan suvni tozalash jarayoni atigi 45 soniya vaqtni oladi. Aqlli butilka USB orqali zaryadlanadi, biroq uni tez-tez emas, bir haftada bir marta quvvatlantirishingiz mumkin. Har bir o'rnatilgan filtr 200 litrgacha suvni tozalashi va 300 ta plastik butilkalarni almashtirish mumkin. Bu esa tabiat uchun juda foydali. Butilkaning narxi 160 dollarga, qo'shimcha filtr esa 35 dollarga baholangan. Jakob & Co. kompaniyasi qiymati million dollarga teng bo'lgan gipercard ko'rinishidagi Bugatti Chiron qo'l soatini taqdim etdi. Soatni faqatgina Bugatti avtomobili egalari Fransiyaning sharqiy mintaqasidagi Montsem shahridan sotib olish mumkin. Sababi Bugatti kompaniyasi 1909-yilda Fransiyaning aynan shu shahrida tashkil etilgan. Soat Fransiya bayrog'i ranglaridagi qimmatbaho toshlar: 148 dona ko'k sapfir, 45 dona oq olmos va 149 ta yoqut bilan bezatilgan. Tiferblatda mashhur W16 dvigatelning miniatyur versiyasi mavjud. Shu orqali soat haqiqiy motorning porshinlar zarbasini taqlid qiladi. Tiferblat sapfir va yoqut soat belgilari bilan, daqiqa shkalasi esa olmos bilan bezatilgan. Umuman olganda Bugatti Chiron Tourbillon Molsom Edition 578 ta komponentdan iborat. Soat suv o'tkazmaydi va 30 metrgacha chuqurlikda ishlay oladi. Albatta, texnologiya bir yerda to'xtab qolmaydi. Shunday ekan, eng yangi texnolam yangiliklar bilan tanishni xohlasangiz, dasturlarimizni kuzatib boring.
Aziz muhlislar, dasturimiz davom etadi. Bilasizmi, islomidan kuzni aynan pishiqchilik pallasi deyishadi, chunki juda ham ko'plab meva sabzavotlar aynan yetilgan payt, uzumlar deysizmi, qovun, tarvuzlar hammasi bir-biridan shirin. Ayniqsa mana shunday mevalar, sabzavotlar sizni o'z tomorqangizda, o'zingizni qo'lingiz bilan yetishtirilgan bo'lsa, ularni gashti ham, mazasi ham o'zgacha bo'lsa kerak. Albatta, shaxsiy tomorqada mehnat qilishning o'zi bir zavqli va uning mevalardan iste'mol qilish undan ham zavqli. Shunday ekan, qadrli muxlislar, ana endi e'tiboringizni tomorqa mavzusiga buramiz. Andijon viloyatidagi muxbirimiz Ibrohimjon Zufarov shaxsiy tomorqasidan mo'l hosil olayotgan Mirishkor Qurbonali Xotamov xonadonida bo'lib, mana shunday u insonning tajribasi bilan o'rtoqlashgan dasturimizni qiziqarli lavha tayyorlagan, birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Andijon viloyatidagi 900 dan ortiq mahallalarda yashovchi xonadon egalari o'z shaxsiy tomorqasida ko'plab sabzavot mahsulotlari yetishtiradi. Bu oziq-ovqat mahsulotlarini yetishtirish bilan birga ular o'zining ehtiyojidan ortib qolgani bozorlarga olib chiqadilar. Bu bilan bozorlardagi narxlar ancha arzonlashadi. Biz hozir Buloqbosh tumanidagi mazkur xonadonda Xotamovlar xonadonida turibmiz. Bu yerda yilda kamida 2 martadan 17 sotli joyda hosil oladilar. Yaxshi, lafimiz davomida bu bilan batafsilroq tanishtiramiz. Dehqonchilikning hadisini olgan andijonliklar shaxsiy tomorqasidan bir yilda kamida 2 marta hosil oladilar. Viloyatda har bir qarich yerdan unumli foydalanadilar. Chunki Andijon sharoitida bir qarich yer ham hisobli. Kimdir pomidor, kimdir bodring, karam, kimdir gul ko'chatlari qo'yinki turli oziq-ovqat ekinlarini yetishtiradi. Daromad ham shunga yarasha bo'ladi. Qurbonali va Ma'murxon Xotamovlar oilasi bir xona uy solib, ushbu chekka ko'chib chiqqaniga 15 yil bo'ldi. Tomorqasiga turli xil ekinlar ekib dehqonchilik qildilar. Shu orada daromadlariga birin-ketin uy joylarini ko'paytirdi. Er-xotin maslahatni bir joyga qo'yib, issiqxona barpo qilishdi. Mana 4 yildirki issiqxonadan durustgina daromad olyaptilar. Chunki Ma'murxon o'qituvchi bo'lganda ham biologiya fani muallimasi. O'simlik dunyosini yaxshi tushunadi. Har bir nihonni alohida mehr bilan parvarishlab, erta hosil yetishtiradi. Suvdan ham tejabdiriga foydalanib, tomchilatib sug'oradilar. Ochig'ini aytish joiz, erta hosilning narxi ham baland, xaridori ham chaqqon bo'ladi. Odam mehnat bilan go'zal. Mehnat qilar ekan, odamzod moddiy, ma'naviy tomondan yuksalib boradi. Mana shu kichkinagina joyimizda bu qo'shimcha daromadimiz fevral oyida bodring ekamiz. Pomidor, bolgarskiy ekamiz. Bu avgust oyigacha hosil beradi. O'rtacha miqdorda 65 milliondan 100 milliongacha sof daromad qilamiz. Tomorqa egasining olib borayotgan bunday ishlari tufayli qo'shnilarining 2 nafari doimiy ish bilan ta'minlangan bo'lsa, 4 nafari mavsumiy ishli bo'ldi. Buloqboshda bunday xonadonlar ko'pchilikni tashkil qiladi. Mahallaning mehnatkash aholisi o'z ehtiyojidan ortganini qadimdan shaharliklar dasturxoniga turli sarxil meva va sabzavot mahsulotlari yetkazib beradilar. 2-3 sotix yerda limondan tortib, kartoshka, sarimsoq, piyoz, sholg'om va turli osh ko'katlarini yetishtiradilar. Ayniqsa uzumchilik ham rivojlangan. O'tgan qishdagi sovuq biroz uzumlarga ta'sir qilgan bo'lsa-da, agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida o'tkazgani bois hosil yaxshigina bo'ldi. Bizning Buyukturon mahalla fuqarolar yig'inida 860 ta xonadon, 4660 ta aholi bo'lib, bulardan qariyb 90% uzumchilik bilan shug'ullanadi. 860 ta xonadondan 820 ta xonadon qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtirish bilan shug'ullanadi. Bundan 790 tasi uzumchilik bilan shug'ullanadi. Har bitta xonadon kamida 1 tonnadan 5 tonnagacha uzum hosili oladi. Bu degani 5 million so'mdan 20 million so'mgacha daromad oladi. 20 ta xonadonimizda issiqxonalar mavjud bo'lib, bundan 4 tasini subsidiya asosida qurib berganmiz. Uzumchilik issiqxonadan tashqari sabzavot yetishtirishadi. Masalan, 8 sotlik xonadon bo'lsa, 4 sotligiga kartoshka, piyoz, pomidori mahsulotlari yetishtirishadi. O'zini bir yillik iste'molidan orttirib, bozorga ham olib chiqib sotishadi. Andijonliklar do'ppidek hovlisidagi tomorqasidan serhosil mahsulot olib, yaxshigina daromad qiladilar. Bu bozorlarimizning mo'l ko'lligi, xonadonlarimiz qutbarakasi, dasturxonlarimiz to'kinligi, oilalarimiz farovonligi demakdir. Aziz muxlislar, dasturimiz davom etadi. Kun davomida alo kayfiyat sizni aslo tark etmasin. Bugun taqvim ma'lumotlarida aytilganidek 9 sentyabr xalqaro go'zallik kuni. Shu munosabat bilan
Bugün stüdyomuzga mahoratli sartarosh, xalqaro tanlovlar g'olibasi, xalqaro toifadagi mutaxassis Gulnoza Xayrulina hamda yosh sartaroshlar Diyorbek Hojiboyev va Umid Turaboyevlarni taklif qilganmiz. Assalomu alaykum. Albatta, go'zal qizlarimizni ham sizlarni bilmaymiz, o'zlari tanishtiradilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Alo darajada. Avvalambor bayram, kasb bayramingiz bilan tabriklaymiz. Rahmat. Gulnoz opa, bular sizni shogirdlaringiz bo'lishsa kerak, shundaymi? Shunday. Yosh o'sib kelayotgan sartaroshlarimiz yoshlarni shu go'zallikka intiluvchi, go'zallik yaratuvchi bitta yigitimiz Mona markazda o'qiydilar. Mona markazda o'qib, musobaqaga qatnashaman deb turib olganlari uchun hali endi 2 oy bo'ldi o'qiganlariga. Shunchalik qiziqishi zo'r bo'lgani uchun mana qatnashtiryapmiz, xudo xolisa musobaqaga. Demak, umidlar katta. Yoshlardan umidlar katta. Ishtiyoq bor. Ishtiyoq bor. Siz o'zingiz ham faoliyatingizni boshlaganingizga ancha bo'ldi. Mahoratli, demak, sartaroshsiz. Keling, mana shu ilk boshlagan paytlaringizni esga olaylik. Qanday qiziqish paydo bo'lgan? Qachon boshlagansiz? Kimlar sabab bo'lgan bu kasbga? Kimlarning sochini qirqib qo'ygansiz? Mani qiziqishim asosan soch turmagiga bo'lgan yoshligimdan. Maktabni bitirib, сразу darhol kirganman, darhol kirganman shu sartaroshlikka. O'sha yoshligimdan turmakka qiziqish zo'r bo'lgandan haligacha mana shu turmakni tashlamaganmanda. Faqat turmakka qalbim tushgan. Demak, faqat soch turmaklashda koloristika bilan shug'ullanmaysiz. Shug'ullanaman. Endi ko'proq turmakka mehrim tushgan. Lekin haqiqiy sartarosh baribir hamma narsani bilishi kerak, to'g'rimi? Albatta. Chunki yoningizga mijoz kelganda, uni xohishlarini albatta bajo qilish kerak. Albatta, dunyo qarashi keng bo'lishi kerak. Ayniqsa ayollar, bilasizmi, juda ham injiq bo'lishadi va ko'pchilik ayollar sartaroshga borganda, bugun hozir kayfiyatim yaxshi bo'lib qaytadi deb, ular xuddi bir psixologni oldiga borganday borishadi va hatto shunday ular ayollar orasida fikr ham bor. Hayotingizda nimandir o'zgartirishni xohlasangiz, birinchi bor soch turmagingizdan boshlang degan fikr ham bor, to'g'rimi? Shunaqa. Ana endi suhbatga yigitlarimizni ham chorlaymiz. Umidjon, Diyorbek, sizlarda sartaroshlik kasbiga havas qachondan boshlangan? Kim qiziqtirgan? Birinchi ustozim qiziqtirgan inson bu mana Adamlar bo'ladilar. Ular ham sartaroshlar. Ve bizani qarindoshlarimizni ko'pchiligi sartarosh, stilist sartaroshlar. Xalqaro toifadagi O'zbekiston chempionlari, xalqaro toifadagi sartarosh stilistlar. Shularga qiziqqan holda, ergashgan holda bu sohaga kirib kelganman. Juda soz otakasi. Otakasi. Sizdachi? Menda ham shu Adam uyda sochimni olardilar. Yoshligimda esimda. Shu qiziqish bo'lgan, turtki bo'lgan bilmadim. Sekin kurslarga borib, shogird tushib, qiziqish boshlangan. Bolalingizni sochini tagidan qirib olib tashlaganmi? Yosh bolaga soch nima keragi bordi? Yoki yoshligingizdan mana shunday o'ziga xos stilda olinganmi? Har xil bo'lgan bo'lishi mumkin, endi yoshligi esda yo'q. Hozirda mana siz shogird tushgansiz, ustozlardan sirlarni o'rganyapsiz. Kasb qanday ekan, nima deb o'ylayapsiz? Qiyinchiliklari bormi mana shu kasbni? Qiyinchiliklar albatta bo'ladi. Hamma kasbda bo'lganidek qiyinchiliklar bo'ladi. Masalan, qanday qiyinchiliklari bor sizningcha? Boshlanishida mijozlar bilan muomala madaniyati, ular bilan ishlash. Endi biz asosan bosh bilan ishlaganimizda ham qiyinchiliklar bo'ladi. Injiq mijozlarga duch keldingizmi? Injiq mijozlar ko'p bo'ladi albatta. Duch keldingizmi? Ko'p. Dakka eshitgan paytlarim bo'lganmi? Bo'lgan. To'g'risini aytsam, menda shunday holat bo'lgan. Albatta, biz ham sartaroshga juda ham ko'p murojaat qilamiz tadbirlar uchun. Mana shu sartaroshim soch turmaklarini stilistni yaxshi qilardi, lekin aytganlaridek muomala madaniyati yaxshi emas edi. Shu boisdan men sartaroshni o'zgartirishga majbur bo'lganman. Demak, sartaroshlar ham kasbini ustasi bo'lishi kerak, ham psixolog bo'lishi kerak. Umidjon, sizning fikrlaringizni ham eshitaylik. O'zi muomala madaniyati sartaroshlikda 50% shu mijoz yig'ishni sababi shu muomala madaniyatida. Misol, mehnatingiz
50% natijani bersa, 50% muomala madaniyati. Har xil inson bo'ladi, har xil kam gap inson bo'ladi, ko'p gaplashadigan insonlar bo'ladi. Hammasi bilan til topishib ketishga to'g'ri keladi. Psixolog bo'lish kerak ekanda, ko'ra bila olish kerak kimga qanday munosabat qilishni, to'g'rimi? Shunaqa. Yana Gulnoza opa shunday insonlar bo'ladiki, kelishadi-da, mana shunga shunday soch turmagini xohlayapman, aytaylik menga qara qilib qo'ying. Siz qaraysiz-da, bu insonga yarashmasa kerak. O'z fikringizni bildirasizmi? Shunda kering, mana bunday soch turmagini qilib qo'yaydi. Albatta, yuz korreksiya degan narsa bor bizda. Shu yuz korreksiyasiga qarab biz ularga taklif beramiz. Bir xilgi mijozlarimiz qo'rqib turishi mumkin, yarashmasa-chi, keyin o'z sochim o'zguncha qanaqa yuraman deb qo'rqishi mumkin. Lekin biz chiroyli muomalamiz bilan, ishontirish xususiyatlarimiz bilan ularga o'sha soch turmagini rasmlarini ko'rsatamiz, yuzlariga to'g'ri kelgan yuzlarni ko'rsatamiz. Xullas ko'nglini olamiz, maqsadga erishamiz. Masalan, qanday hozir ayollar orasida ko'rayotganlar uchun ham qiziq bo'ladi. Qanday yuzlarga, qanday soch turmaklarini siz tavsiya qilgan bo'lardingiz? Masalan, turli xil strijkalar bor, to'g'rimi? Kare, kaskad yoki boshqa yuzi dumaloq bo'lgan insonlar uchun qanday soch turmagi ko'proq yarashadi sizningcha? Masalan, yuzlari dumaloq bo'lgan mijozlarimizga kareni sal uzunroq qilib kesgan ma'qul. Agar kalta qilib kessak, u yarashmay qo'yadi unga. Bo'yni uzun, yuzlari kichkina mijozlarimizga kaltaroq bemalol qo'rqmasdan qanaqa kalta, daje mana quloqlarigacha kalta soch turmagi juda ham yarashadi. Demak, modani ketidan quvmasdan o'ziga yarashadigan soch turmagini albatta tanlash kerak, to'g'rimi? Yigitlar, siz qo'shilasizmi bu fikrga? Albatta. Bazı hollarda mijozlar kelganida o'zini xohish istagi boshqacha stil, lekin siz uni yarashmayotganini bilib turasiz mutaxassis sifatida. Boshqa bir o'sha yuzli insonga yarashadigan bir stil, ya'ni o'sha boshqarmasak to'g'ri keladigan holatda. Tavsiya qilganingizda ular qanday qabul qilishi mumkin? Shunday holatlar bo'lganmi? Albatta, bu narsani mijozga to'g'ri tushuntira bilish kerak. Misol uchun to'liqroq yuzli insonga agar kalta sochni ko'rsatib shunaqa soch olib qo'ying deysa, biz tushuntirishimiz kerak. Sizni misol yuzingiz bosh formasiga qaraganda 50% soch ko'proq joyini yuz katta bo'lib ketishi mumkin. Misol uchun agar sochini kalta qilib olishni xohlasa, biz tushuntiramiz, yuzingiz kattaroq bo'lib qoladi. Misol uchun soch tarafi kamroq ko'rinib qoladi, bu yarashmay qoladi deb tushuntirishimiz to'g'ri keladi. Misol uchun agar yuzi kichkinaroq, ozg'irroq insonlarga agar shunaqa soch etishsa, bu narsani bemalol qilishimiz mumkin. Tushunarli. Gulnoza opa, mana siz xalqaro tanlovlarda ishtirok etgansiz. Mana shu tanlovlar haqida ham gapirib bering, jarayonlar qanday bo'lgan, u yerda qanday talablar bo'lgan, o'zimizda o'tkaziladigan tanlovlar bilan farqi qanday? Tanlovlarda qatnashganman. Bizda har xil nominatsiyalar bor, yo'nalishlar, ya'ni oqshom soch turmagi, kelin soch turmagi, pastijorni ishlarimiz, ya'ni sun'iy sochlardan elementlar yasash, keyin makiyaj, keyin noananaviy soch turmagi. Mana o'rtada turgan soch turmagimiz shu non-ananaviy soch turmagi, bu podiumni ishlar. Modala ko'rgazmasida именно sartaroshlar modalar bilan aralashgan ko'rgazmalar, uyg'unlashgan ko'rgazmalar bo'lganda shunaqa soch turmagi qissa bo'ladi. Mani yonimda turgan soch turmagi bu kelin soch turmagi. Koronani qo'yib, fatan taqib uzatsak bo'ladi bemalol. Sal narroqda turgan soch turmagi bu oqshom soch turmagi. Xudo xolisa shu yilning 12-oktabrda bo'lib o'tadigan yoshlar ijod saroyida xudo xolisa tashkil qilamiz konkursimizni. Respublika miqyosidami? Respublika miqyosida. Mehmonlardan taklif qilinadimi chet eldan? Chet eldan mehmonlarni xudo xolisa taklif qilamiz. Rejamizda bor.
hamma yoshlarni o'zini sinamoqchi bo'lgan yoshlarimizni taklif qilamiz. Juda ham qiziqarli bo'ladi. Bu sartaroshlarning bayramida. Aslida sartaroshlarning bayrami qaysi? Musobaqa bilan seminar, master-klasslar aslida shu bayram hisoblanadi. Shu bayramda ham o'zimizni sinaymiz, ham yangilik o'rganamiz. Hamma narsa uyg'unlashgan nimada o'tadi. Mana shunday soch turmaklari doim meni qiziqtirgan. Islomidan mana shu tanlovlarda ko'rardim. Teleekran orqali. Yo'q, teleekran orqali. Qaysi ma'noda sochni xuddi bir to'rt yasalgandek katta-katta soch turmaklari yoki yana bir qandaydir shakllar aks etgan minoralar aks etgan mana shularni ko'rib hayratda qolardim. Qancha vaqt ketadi shunday soch turmagini qilishga? Qanaqa bino yasasa bo'ladi bu sochdan? Binoga qarab. Bino qancha katta bo'lsa shuncha ko'p vaqt ketadi. Aslida bu ijod. Bu shunaqa qiziqarli ijodki, men o'ylaymanki, har bitta sartaroshga o'sha ijod qilib ko'rish kerak, o'zini sinagan holda. Agar o'sha ijodni qilib ko'rsa, buni ichiga sho'ng'ib ketsa, u ichkaridan chiqib keta olmaydi. Mana har doim ustozim Farhod Shamuratovich aytadilar-da, hamma narsa qilib ko'rgan. Armon bo'lmasin deydilar. Hamma soch turmagini qilib ko'rgan deydilar. Shuning uchun shularning yonida yurish bizga nasib qilgan ekan. Men necha yillardan beri yonlarida yurib, shogird bo'lib, ishonchlarini qozonib kelamiz. Mana konkurslarda uje necha yildan beri ishtirok etyapmiz. Juri a'zosida yana boshqa tashkiliy ishlarda. Albatta, suhbatimiz juda ham qiziqarli bo'lyapti. Hozir teleekran orqali tomosha qilayotganlar uchun ham juda ham qiziqarli degan umidamiz. Birozga to'xtatib turamiz, chunki hozir efirda dunyo xabarlarining vaqti. Keyin suhbatni davom ettiramiz. Seul metro stansiyalarida yangicha tiksiz to'lash tizimi joriy qilindi. Bu dastur yo'l haqini transport kartalarini ishlatmay turib to'lash imkonini beradi. Ya'ni chipta uchun to'lov Bluetooth texnologiyasi yordamida avtomatik ravishda yechiladi. Bevosita to'lov tizimi hozirda Seulning 12 ta metro stansiyasida joriy qilindi. Yo'lovchilar o'zlarining smartfonlariga maxsus mobil ilovani o'rnatib, transport kartasini ro'yxatdan o'tkazib, so'ng Bluetooth'ni yoqish orqali yangi to'lov tizimidan foydalanishlari mumkin. Tizim ilgari avtobuslarda qo'llanilgan, metroda esa ilk sinovlardan o'tyapti. Bu tizim navbatlarni kamaytirish va nogironlar, qariyalar uchun metrodan foydalanishni qulayroq qilishga yordam berishi kutilmoqda. Oktyabr oyidan boshlab yana bir necha metro stansiyalarida teglarsiz tarif joriy etiladi. Agar to'lovlarda jiddiy xatoliklar kuzatilmasa, yangi tizim kelgusi yildan boshlab Seuldagi barcha metro stansiyalar va avtobuslarda qo'llaniladi. Ekologik toza avtomobillar Nepal iste'molchilari orasida tobora ommalashmoqda. Hukumat elektrik transport vositalarini olib kirish va ulardan foydalanishni rag'batlantiruvchi qonun qabul qilgandan so'ng mamlakatga elektrokarlar olib kirish 2 yil ichida deyarli 2 barobarga ortdi. Ushbu vositalardan foydalanishning asosiy sababi so'nggi bir necha yil ichida qazilma yoqilg'i narxlarining keskin o'sishi hisoblanadi. So'nggi 1,5 oy ichida Xitoydan bir necha yuz elektr avtomobil olib kelindi. Nepal shuningdek Glasgow'da bo'lib o'tgan iqlim o'zgarishi bo'yicha Birlashgan Millatlar Tashkiloti konvensiyasi konferensiyasida 2045 yilga qadar uglerod chiqindilarini nolga tushirish bo'yicha xalqaro majburiyatni olgan. Hukumat elektr transport vositalaridan foydalanishni 2025 yilgacha 25% va 2030 yilgacha 90% oshirishni rejalashtirmoqda. Ushbu ulkan maqsadlarga qaramay, avtomobil importiga yuqori soliqlar hali ham amalda. Hozirda talabga yarasha elektr quvvatlash stansiyalarini mamlakat bo'ylab tezkorlik bilan o'rnatish ishlari olib borilyapti. Bunday stansiyalar 7 ta viloyat, avtovokzal va yirik shaharlarning asosiy magistral bo'ylab qurildi. Xitoyning Shinjon Uyg'ur avtonom viloyati Boston ko'li ustida fermerlar qisqich baqa yig'ish bilan band. So'nggi yillarda ko'rilgan bir qator chora-tadbirlar tufayli ko'lning ekologik muhiti yaxshilanmoqda. Bu yer Shinjonda baliq mahsulotlarini ishlab chiqarish uchun eng yirik bazaga aylandi. Yillik ishlab chiqarish hajmi 4000 tonnadan ortiqroqdir. Qisqich baqa Xitoyda juda mashhur, chunki kuzning o'rtalarida o'tkaziladigan taomlar festivalida ushbu dengiz jonivori eng talabgir mahsulotlardan biri bo'ladi. Bu yil mahalliy fermerlar ko'lga 34 million qisqich baqa o'ldirig'ini qo'yib, kelgusi yil hosili uchun zamin hozirlashmoqda.
Qadrli muxlislar, dasturimiz davom etadi. Kun davomida alo kayfiyat sizni aslo tark etmasin. Biz qizg'in suhbatimizda yana davom ettiramiz. Mehmonlarimizni eslatib o'tamiz. Mahoratli sartarosh xalqaro tanlovlar g'olibasi xalqaro toifadagi mutaxassis Gulnoza Xayrullina hamda yosh sartaroshlar Diyorbek Hojiboyev, Umid To'raboyevlar, demak studiyamiz mehmonlari. Qizg'in suhbatimizni yana davom ettiramiz. Mana Gulnoza opa, shu kunlarda yurtimizda kuzni har ikkinchi oyda o'tkaziladigan xalqaro O'zbekiston sartaroshlari va pardozchilar chempionatiga tayyorgarliklar boshlangan, to'g'rimi? To'g'ri. Mana shogirdlaringiz ham mana shu chempionatda ishtirok etishadi, shundaymi? Albatta. Qanday bo'lyapti tayyorgarlik jarayonlarda? Yosh umidli yoshlardan. Şu 12 oktyabr kuni bo'lib o'tadigan go'zallik festivaliga qattiq tayyorgarlik ko'rmoqdamiz. Yuqori o'rinlarni olish niyatidamiz va undan keyin bo'lib o'tadigan xalqaro tanlovlarda ham qatnashib, faxrli o'rinlarni olish niyatidamiz. Demak, siz bu sohaga kirganingizga qisqa vaqt bo'ldi, lekin maqsadlar katta, to'g'rimi? Maqsadlar katta albatta. Va bundan avval ham mana shunday tanlovlarda ishtirok etganmisiz? Birinchi sartaroshlikka kelgan paytimda 4-5 yil oldin shu O'zbekiston sartaroshlar assotsiatsiyasi tomonidan bo'lib o'tgan sartaroshlik ko'rik tanloviga qatnashganman. Bunda 3-chi o'rinni olib junior yo'nalishida qatnashganman va 3-chi o'rinni olganman. Bu albatta boshlanishi. Yuqori natijalarni kutib qolamiz. Birinchisida doim hayajon bo'ladi, shundaymi? O'zingizni birinchi ishtirok etgan tanlovingiz yodingizdami? Albatta. Hayajonlar kuchli bo'lgandir? Unda hayajonlar kuchli bo'lgan. Birinchi marta qanaqa bo'lar ekan, nima bo'lar ekan, bizda ham shu O'zbekistonda shunaqa tanlovlar bor ekanda deb hayron bo'lganman. Qatnashganimdan keyin hayajonlar ming bo'lgan. Juda ham. Hozir e'tibor beryapman, mana bu soch turmaklari qandaydir gullarni eslatyapti menga. Gul deganiga bugun biz teletomoshabinlarimizga bir ajoyib gulni savol sifatida taqdim etgan edik. Bu qanday gul degan savolni qo'yganmiz, to'g'rimi? Sizni ham e'tiboringizni qaratsak, hozir monitorda gulni tasviri mana ko'rishingiz mumkin. Mana shunday chiroyli ajoyib gulni nomini topishlari kerak edi. Yurtdoshlarimiz, sizda javob varianti bo'lsa aytishingiz mumkin. To'g'ri yoki noto'g'riligini dasturimiz so'ngida aytib o'tamiz. Qaysi gulni bo'ylaysiz buni? Qani yigitlar? Yigitlar usta bo'lishi kerak, chunki gullarni aynan yigitlar ko'proq sovg'a qilishadi. Yigit gullardan ushbu gulni nomini so'ramoqchimiz. Diyorbek, Umidjon, javobingiz bormi? Bu chiroyli gul. Lekin bu antiqa gul, chunki Afrika, buni vatani Afrika, Osiyoda ham janubiy sharqiy Osiyoda o'sadi, Afrikada o'sadi, yana janubiy Amerikada ham kam uchraydi bu gul. Demak, sizlar javob variantlaringiz bo'lsa o'ylab turing. Bizda yurtdoshlarimizdan ham javob variantlari kelgan, o'qib eshittiraman. Demak, hali ham imkoniyat bor. Ekraningizda namoyon bo'lgan manzilga javoblaringizni yo'llashingiz mumkin. Ismi sharifingizni yozish ham yodingizdan chiqmasin. Assalomu alaykum. Gulni nomi pion deganlar, yo'q, pion emas. Pionlarni men juda ham yaxshi ko'raman, juda ham chiroyli gullar, lekin bu gulni nomi unday emas. Farg'ona viloyati, O'zbekiston tumanidan Ziyodaxon yo'llagan ekanlar. Assalomu alaykum. Balzamin guli degan javob variantini yo'llabdilar. Yo'q, unday emas. O'ylab ko'ring. Toshkentdan Alimova Dildoraxon yo'llaganlar bu javobni. Dildoraxon, afsuski adashdingiz. Bu Garden Flowers deganlar. Bilasizmi, yaqin kelgansizmi? Lekin bu ham to'g'ri javob emas. O'ylab ko'ring, qanday bo'lishi mumkin. Aytib o'tganimdek, britaniyalik mashhur olim, botanik olimni sharafiga qo'yilgan mana shu gullarni nomi. Sizda imkoniyat bor, javoblaringizni yo'llashingiz mumkin. Ajinlar ekraningizda namoyon bo'lgan manzilga. Ayni daqiqalarda esa, demak, yuqorida aytib o'tganimizdek, sizlarda javob variantlari tayyor bo'ldimi? Nima deb o'ylaysiz? Demak, shahar berdingiz? Gulnoza opa, shahar berdingiz? Shahar berdim. Qaysi shahar? Toshkent. Toshkentni berib yubordingiz. Shundoq chiroyli bo'lgan, demak, chiroyli shahar. Albatta, kayfiyatda. Dasturimizni davom ettiramiz. Albatta, ayni daqiqalarda bizda tabriklar ham bor. O'z yaqinlarini tabriklagan insonlar bizga tabrik yo'llashgan, o'z egalariga yetkazamiz. Bugun padari buzurg borim Ubaydullayev Azimjon mana shu dadamning shukrona kuni, shu munosabat bilan farzandlar nomidan chin yurakdan tabriklaymiz deb
demak tabrik yo'llabdi farzandlari. Ya'ni Ubaydullayev Azimjon akamizning farzandlari hamda kelini chin yurakdan muborakbod etibdilar. Bugun 53 yoshga to'libdi. Shukrona kuningiz muborak bo'lsin. Biz ham ijodiy jamoamiz nomidan chin yurakdan muborakbod etamiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Baxtimizga ota-onalarimiz doim sog' bo'lishsin. Sizlarni juda ham yaxshi ko'ramiz. Yana salom tabriklarini o'qishda davom etamiz. Singlim Charozxona tug'ilgan kuni, umring uzoq bo'lsin. Bugun 14 yoshga to'ldi. Ota-onangni baxtiga va bizlarni baxtimizga doim sog' bo'lgin, aqlli qiz bo'lgin deya akasi Bahodir yo'llabdilar. Biz ham tabrikka qo'shilamiz. Umringiz uzoq bo'lsin, baxtli qiz bo'ling Charozxon. Mana shunday tabriklarni o'zagalarga yetkazdik. Sizlarda tabriklar yo'qmi? Gulnoz opa aytgancha bugun shukrona kunlarini nishonlayotganlar bo'lsa. Bugun go'zallik bayrami. Hamma go'zallik, go'zal insonlarni tabriklaymiz. Nima deymiz boshqa? Go'zal faqat ayollar emas, erkaklar ham bo'ladi axir. Erkaklarni ham, ayollarni ham go'zallik hech qachon tark etmasin. Katta rahmat. Umidjon, Diyorbek, sizlarga ham minnatdorlik bildiramiz. Gulnoz opa, yana dasturlarimizda kutib qolamiz. Salomat bo'ling deymiz. Qadrli muxlislar, dasturimizni endigina ko'rishga chog'langan muxlislarimizga yana bir marotaba assalomu alaykum. Biz yana jonli efirdamiz. Assalomu alaykum yana bir bor azizlar, jonli efirda Assalom O'zbekiston dasturini tomosha qilyapsiz. Eslatib o'taman, bugun 9-sentyabr xalqaro go'zallik kuni sana munosabati bilan go'zallikka oshno qalblarni tabriklaymiz va birozdan so'ng studiyamizda milliy liboslar to'plamining namoyishi bo'ladi. Mana shu go'zallikni ko'rib ko'zlaringiz quvnab ketadi. Demak, yosh mahoratli dizayner xalqaro tanlovlar g'olibasi Shahrizod Abdujabborova bilan suhbat uyushtiramiz. O'tkazib yubormang. Ayni daqiqalarda esa, demak, bugungi kun viktorina savolini sizga yana bir takror eslatib o'tmoqchimiz va ko'rsatib o'tmoqchimiz. E'tiboringizni monitorga qarating va mana shu gulning nomini bilsangiz, demak, ekrandagi raqamlarga javobingizni yo'llashingiz mumkin. Ism sharifingizni yozish ham yodingizdan chiqmasin. Hali vaqt bor, shukrona kuni bo'layotgan yaqinlaringizni tabriklash imkoniga ham. Shunday ekan, dasturimizdan uzoqlashmang. Rahmat. Sizga javob. Natijasini xabar qilamiz. Yana kim bor Usmon Turkiyevich? Ko'rugdan 40 raqqosay 40 ashulachi o'tdi. Nima? Ulardan birontasi ham yoqmadi. Menimcha filmning qahramonlari siz o'ylagandek artistlardan emas. Teatrlardan qidirish kerak. Yigirman. Seni orzu umidlaring yuzaga chiqadigan bo'ldi. Obro, olqish, dugonalar g'azal. Xo'sh, mendan ham artist chiqarmikin, ha? Xuddi artistni o'zidan. Bizga yosh talantlar kerak, ha? Bilasizmi, kishilarni maftun etadigan yosh talantlar. Xo'sh, ha? Marhamat. Ro'barolarda zo'r talantlar. Diqqat! Syomkani boshlaymiz. Motor! Respublikamizda bunday talentlarning soni sanog'i yo'q Usmon Turdiyevich. Ularni izlab topish kerak. Tarbiyalash, ko'tarish kerak. Barchamiz sevib tomosha qiladigan Maftuning Man filmidan parchani maza qilib tomosha qildik. Shu filmni qancha ko'rsak ham har doim birinchi galda ko'rgandek xursand bo'lib maza qilib tomosha qilamiz va bejizga bu parchani sizga namoyish etmadik, chunki aynan Assalom O'zbekiston ijodkorlari ham tanlov e'lon qilishgan. Demak, aziz yurtdoshlar, xushxabar, yangilik Assalom O'zbekiston dasturida. Sababi, siz agar o'zingizni iqtidorliman, iste'dodliman deb hisoblasangiz, ijtimoiy tarmoqlardagi Telegram manzillarimizga o'zingiz haqingizdagi ma'lumotlarni va albatta o'zingizni ijod namunangizni, albatta rolik, qisqacha rolikni, qaysi ijodni, qaysi yo'nalishda bo'lsangiz ham, balki she'r yozarsiz, balki qo'shiq aytarsiz. Xullas, o'zingizni, demak, iqtidoringizni namoyon qiladigan parchani bizga mana shu Telegram raqamimizga yo'llasangiz, agar tanlovdan o'tsangiz, sizni studiyamizga, mana shu studiyaga taklif qilamiz va suhbat uyushtiramiz. Aytib o'taylik, yosh ham chegaralanmagan, demak. Shunday ekan, qadrli muxlislar, aziz yurtdoshlar, yosh chegaralanmagan, o'zingizni iqtidorliman deb hisoblasangiz, bizga murojaat qiling, sizga mana shunday imkoniyatni taqdim etamiz. Mana shunday go'zal studiyada sizni iqtidoringizni yurtdoshlarimizga namoyon etamiz.
Aynı davamda ise stüdyomuzga yana bir güzellik şaydası, yosh mahoratli dizayner, xalqaro tanlovlar g'olibasi Shahrizoda Abdujabborovani taklif qilamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Marhamat. Marhamat. Rahmat. Avvalambor bayramingiz bilan tabriklaymiz. Rahmat o'zingizni ham. Katta rahmat. Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Rahmat. Juda ham yaxshi. Xalqaro tanlovlarda ishtirok etasiz. Yosh bo'lishingizga qaramasdan g'olib bo'lgansiz, to'g'rimi? To'g'ri. Va mana shu tanlovlarda albatta xorijlik ayollarni ham ko'rasiz, mehmonlarni, o'zimizni ayollarni ham fikrlarini eshitasiz. Milliy liboslar haqidagi fikrlar qanday bo'lyapti mana shu tanlovlarda? O'zi har bir chet el yoki de Yevropa muxlislari o'zimizni milliy matolarimizga o'zgacha mehr bilan qarashadi, sotib olishadi, xarid qilishadi. Shular qatorida mening liboslarimga ham alohida e'tibor qaratishgan, ularga bizni qadriyatlarimiz, milliy liboslarimiz, milliy matolarimiz juda ham yoqqan. Tanlovlarda ishtirok etish qanday bo'ladi? Qiyinchilik bo'ladimi yoki ilk tanlovingizni eslay olasizmi? Eslay olaman. Ilk tanlovda juda ham hayajonda bo'lganman. Lekin hammasi ustozlarimizni aniq ko'makida yaxshi o'tgan, yaxshi qarshi olishgan. Menimcha albatta bularning barchasi tinimsiz mehnat, izlanishlar oqibati. Ammo olganda mana shu xalqaro tanlovlarda ishtirok etganingizda u yerdagi sizga o'xshagan dizaynerlar bilan tajriba almashish qanday kechadi? Albatta, biz bir-birimizga do'stona yondashganmiz. Ularni liboslardan yanada ilhom olib, bir-birimizdan ijodimizdan ilhom olib, yanada davom etishni qaror qilganmiz. Qiz boladan yosh so'ramaydi-ku. Necha yoshdan boshlagansiz shu faoliyatni? 17 yoshdan. 17 yoshdan. O'zi undan avval boshqa tanlovlarda, boshqa ko'rikda anaqalarga qatnashganman. Lekin u libos bo'yicha emas, boshqa hunar bo'yicha qatnashib kelganman. Lekin libos bo'yicha 17 yoshdan boshlaganman. Qiziqishingiz qachon paydo bo'lgan? Bolaligimdan o'zi qiziqishim paydo bo'lgan. O'zi liboslarga, milliy matolarimizni ko'rsam, ichimda qanaqadir boshqacha bir tuyg'u bo'lardi va shu tuyg'u shu kasbga meni olib bordi. Bilasizmi, qizlarda o'zi mana shu dizaynerlikka bo'lgan muhabbat o'sha bolalikdayoq bo'ladi. Qo'g'irchoqlarimizga kiyimlar tikamiz. O'zbek qizlarida juda ham qo'g'irchoqqa, milliy matolarga, kennelariga, kiyimlariga havas qilib, milliy liboslarni juda ham yaxshi ko'rishadi. Birinchi mas'uliyatli deb bilgan ishingiz, ya'ni kimga, qaysi yaqiningizga qanday libos tikib bergansiz? Eslay olasizmi? Eslay olaman. Bu jonimga, oyjonimga bergan eng mas'uliyatlisi bu jonimga bo'lgan. Chunki nimadir xatolik yuz bersa, ular urushmaydi. O'zi mijozlar bilan ishlash qanday qiyinchiliklari bo'lsa kerak? Har xil tabiatli insonlar bo'ladi. To'g'ri, bir xillarda qiyin bo'ladi, lekin shu kungacha yaxshi insonlar tushgan. Har doim shunday bo'lsin. Rahmat. Chunki ba'zi insonlar qandaydir ko'ylakni ko'radi, voy, juda ham chiroyli ko'ylak ekan. Menga ham xuddi shunday ko'ylak tikib bering deyshadi, lekin bu ko'ylak ularni demak ichimlariga, ularga unchalik to'g'ri kelmaydi. Uni ham chiroyli tushuntirib berish kerak. To'g'ri. Siz ham salkam dizayner ekansiz, to'g'ri topdingiz. U boshqa odamga masalan kalta yoki uzun libos mos kelishi mumkin, lekin ularga yotiqlik bilan tushuntiriladi, eskizlar ustida ishlanadi. Keyin ularga yoqadi. Tikib ko'rsatgandan keyin agar yoqmasa, mayli o'zingiz aytganingizni tikib beramiz deymiz, lekin ularga mamnun bo'ladi. Ana endi hozir liboslar faqat ayollar, qizlarimiz uchun bo'lyapti. Yigitlar uchun ham liboslar tikasizmi? Ha, tikaman. Shundan gapiring. Ko'proq kostyumlar bo'lgan, lekin hozir pretaparti kunlik liboslarni ham o'ylab qo'yganman. Uni endi olib chiqish niyatidaman erkaklar uchun. Kunlik liboslar. Yigitlar libosini ham mana shu xalqaro tanlovlarga olib chiqish niyati bor. Niyatidaman. Shahrizoda yosh bo'lishingizga qaramay o'zingizni shaxsiy brendingiz bor va opa-singillar uchun ham ish o'rinlarini taqdim etgansiz, shundaymi? Ha, hozircha kichik ish o'rinlar-ku, lekin tez kunda uni yana kengaytirish niyatidamiz, xudo xohlasa, va qizlarni hunar olishiga yoki ish bilan ta'minlashga sababchi bo'lishdan mamnunmiz. Demak, tadbirkorlikni ham hozir olib bor. Birgalikda qiyin bo'lmayaptimi? Yo'q, yordam berib turishadi. Uchun menimcha qo'shimcha o'qishlar bo'lsa kerak, to'g'ri. Umuman olganda bugun mana shu tadbirkorlik faoliyatingizni yana ham rivojlantirish uchun qanday ko'maklar bo'lyapti, qanday imkoniyatlar yaratilyapti? Imkoniyatlar hozir juda ham ko'p. Yoshlar uchun ko'p, masalan, kreditlar tashkil etilgan, yoki tadbirlar, yutuqli tadbirlar tashkil etilgan, masalan, mablag' tomonidan qaralsa, o'zini namoyish etish uchun ko'p
pakazlar, tadbirlar, besh tashabbus masalan, o'zim ham ishtirok etganman, juda ham katta imkoniyatlarni ochib beryapti. Demak, intilganga, harakat qilganga albatta imkoniyatlar ochiq. Hozir ekranda yosh qizchalarga ham chiroyli liboslarni yaratganingizni ko'rib turibmiz. Yosh bolalar bilan ishlash jarayonlari qanday? Ularga qanday liboslarni tavsiya qilasiz? Yosh bolalarga o'zi psixologiyasida mos ranglarni tanlash kerak. Ularga yoqadigan, o'zlarini erkin his qiladigan va o'zingiz boya ta'kidlab o'tganingizdek, bolalardan uje atlas narsalarni yaxshi ko'rishadi. Shuning uchun adras matosini olgan emas, sidirqa matosi bilan aralashtirib, ularni psixologiyasiga mos keladigan ranglar bilan uyg'unlashtirib chiqardim va ularga mamnun keldi, chunki o'zligini erkin his qilishdi. Juda ham yaxshi. Hozirgi kunda buyurtmalar bilan ham ishlayapsizmi? Ha, albatta, ishlayapman. Qanday buyurtmalar tushyapti? Hozirgi kunda ko'p milliy, masalan, shu bolalar kiyimiga ko'p buyurtma tushadi. Shu liboslarimga ko'p buyurtma tushadi. Kelinlarchi? Kelinlar ham bor, lekin ko'proq bolalar. Lekin bugungi liboslar namoyishingizni ko'rgandan keyin kelinlar albatta ko'p murojaat qilishadi, chunki o'zim bir ko'z bilan ko'rganimda juda ham yoqdi. O'zim ham sizga mijoz bo'lgim keldi, juda ham chiroyli liboslarni yaratgansiz. Mana hozir monitorda ham ko'rinib turibdi, juda ham chiroyli liboslar. Model tanlashda-chi nimalarga e'tibor qilasiz? Model tanlashda uni o'zimizdan o'zbek yuzi, vizgilyata deyiladi-ku, o'shaniga mosligi, qarashlari mosligi, libosga to'g'ri kelishi, bo'yiga e'tibor beramiz. Albatta, tashqi go'zallik, ichki go'zallik bilan albatta hamohang bo'lish kerak. Albatta, o'zimizni o'zbek ayollarining go'zalligi bab ko'zni quvontiradi. Albatta, dizaynerlarga ham oson emas. Bugungi kunda zamonning talablarini, milliylikni uyg'unlashtirish, modellarni tanlash va o'zbek qiyofalarini to'g'ri tanlay bila olish. Buning barchasi, menimcha, ko'rsatuvimiz avvalida bugun juda ham qiziqarli mavzularda gaplashamiz deganmiz. Ayollarga qiziq bo'ladi deb tavsiyalaringizni bersangiz, mana kuz faslida qanday liboslar, qanday ranglarni tavsiya qilasiz? Urfda bo'lgan. Kuz libosida o'zi bosiqroq ranglarni tavsiya beraman. Va hozir ko'p talab oversize bichimlarga bo'lyapti, ya'ni keng bichimlarga, ayollarga va ustlariga trenchlar, plaj, klassik kiyim, klassik o'zi liboslar hech qachon modadan qolmaydi va har bir insonga yarashib ketaveradi. Shuning uchun klassik liboslarni ham tavsiya beraman. Ranglardan shu to'q jigarrang, och shu jigarrangni soya yorug' ranglari kuzga mos deb o'ylayman. Albatta, o'z tanasini rangiga moslab ham tanlasa menimcha yaxshi bo'ladi. Oversize liboslarni lekin menimcha hammaga ham tavsiya qilish kerak emas, nima deb o'ylaysiz? Ko'plarga yarashmaydi, lekin hozir hamma nima moda bo'lsa shuni orqasidan quvadiganlar ham bor. Masalan, yarashmasa ham kiyish mumkin bir xillar. Lekin hozir talab shunga bo'lmoqda oversize liboslarga. Bilasizmi, Shahrizoda, hozir juda ham ko'p liboslaringiz haqida gaplashdik, lekin ko'p marta gapirgandan ko'ra bir marta ko'rgan yaxshi, to'g'rimi? Keyin sizni modellaringizni hozir studiyamizga taklif qilsak va tomoshabinlarimiz ham bundan mamnun bo'lishadi degan umiddamiz. Rasmni ko'rgandan ko'ra aslini ko'rgan yaxshi. Marhamat qizlar. Ajoyib. Juda ham go'zal ko'rinish, ta'riflab bering. Libosimni o'zimizdan o'zbek choponidan ilhomlanib qilganman va zamonaviy ko'rinishda 3 bo'limga bo'lingan bel kiyim, yelka kiyim va orqasidagi shlefi boshida turban o'sha libosga moslab qildim va kuz fasliga ham mos keladi. O'zi liboslar yaratayotganimda bosh kiyimlarga alohida ahamiyat beraman. U libosni to'ldirib turadi degan fikrdaman. Zamonaviylik va milliylik uyg'un bo'lgan go'zal bir libos. Bosh kiyim ham juda ham yoqdi. Juda ham chiroyli. Katta rahmat. Keyingi model qizimizni taklif qilamiz. Keyingisini chaqir deydi-ku. Filmda. Ha, bugun filmlarni yodga olyapmiz. Marhamat. Bu libosda naqshga ahamiyat bersak, men bunda arxitektura, milliy o'zimizdan arxitekturamiz naqshlaridan ilhomlandim. O'zimizdan Samarqanddagi Registon maydonidagi naqshlardan ilhomlanib, bo'yoq yordamida pechat qilingan, bostirib chiqilgan. Milliy arxitekturadan foydalangan bu yerda. Bu libosni qayerga kiyishni tavsiya qilgan bo'lardingiz? Bu libosni o'zi hamma liboslar sahnabop, lekin bu libos hozirgi kunda o'zi yoshlarimizda
kunlik hayotim adres kiyimlerini kiyishayotganini ko'rmoqdaman. Agar bu o'zi transformatsiya belidigini olib tashsa, kundalik hayotda ham kiysa bo'ladi. Kundalik hayotda ham ham kokteylni ko'ylak deyiladi, biror bir o'tirishlarga ham menimcha kiysa bo'ladi. Juda ham chiroyli, bejirim ko'ylak. Katta rahmat sizga ham va ularni ham boshlardagi albatta abada. Siz o'zingiz qilgansiz. Ranglarni hammasi o'zi anaqanda. Bir-biriga mos ravishda tanlangan, juda ham chiroyli. Rahmat. Keyingi qizimiz, marhamat. Bu libosimiz romantik uslubda. O'zimizni o'zbek ayoli timsoli deyasam ham bo'ladi. O'zi bosh kiyimi, ro'moli, o'zbek ayolining ro'mol o'rash uslubi va tepasida adrasni gulini vishvka qilingan, qo'lda emas, mashinkada qilingan va orqasida adras shlefi qilingan. Bu sahna bob. Kimlarga tavsiya qilgan bo'lardingiz? Bu kelinlarga ham mos keladi va sahna bob va hozir ko'p fotosessiya qilishni yaxshi ko'radigan qizlar bor, har xil uslubda ularga ham tavsiya qilaman. Demak, to'ylarga ham kiysa bo'ladi va fotosessiyalarda ham albatta tabiat qo'ynida tasavvur qilyapman. Hozir mana shunday ko'ylakda aylanib, rasmlarga tushsa ham juda ham chiroyli chiqadi. Ro'molga kelsak-chi, yana boshqa bir aksessuar bilan ham o'rnini almashsa bo'ladi. Lekin juda ko'p hozir nima deydi, zamonaviy kiyimlarda ham ro'mol ishlatilyapti. Siz dizayner sifatida qanday qaraysiz bunga? Men juda ham yaxshi qarayman. O'zi aksessuarlarga alohida mehrim bor. O'zi sumka, adras ili ro'mol o'zi hozir urfda desa ham bo'ladi va kapishonkali liboslar ham hozir urfda bo'lmoqda. Demak, bosh kiyim o'zgarsa, uni baribir qandaydir o'zgacha ko'rinishga ega bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri. Mana hozir model qizimizni ham shu o'zbekona chehralar istaralarini tanlagansiz. Juda soz. Katta rahmat. Keyingi qizimiz, marhamat. Ajoyib. Bu libosimni o'zim Shahrizoda ismli bo'lganim uchun Shahrizoda malikasidan ilhomlanib yaratganman. Bu shlifli kiyim, buni ham sahnabob, o'zi sahnada tasavvur qilaman bu libosimni va bizda ko'p O'zbekistonda bayramlar ko'p bo'ladi. Navruz bayrami, bahor bayramlari, mana go'zallik bayrami, shularga mos libos deb o'ylayman. Demak, hamma bayramlarda mana shu opa singillarimiz o'zlarini qirolichalarda his qilsin deb. Bilasiz, men hatto kestrada xonandalarni ham mana shunday libosda bemalol tasavvur qilgan bo'lardim. Konsert dasturlarida, to'g'rimi? Juda ham chiroyli bosh kiyimi ham ajoyib. Aytganingizdek, malika Shahrizodani kiygan bosh kiyimlari juda ham chiroyli. Sochlarni menimcha bu bosh kiyim bilan yig'sa ham bo'ladi. Albatta, bemalol. Yuz tuzilishiga qarab, masalan, ziraklar taqilsa, boshqa ko'rinish, chiroyli boshqa ko'rinishda bo'ladi. Juda ham chiroyli. Katta rahmat sizga ham. Keyingi qizimiz, marhamat. Bu libosimiz boya yuqorida aytib o'tganimdek, milliy arxitekturamizdagi ilhomlangan yana bir libosim. Bunda o'zimizni o'zbek doppimizni, bu doppiga mehrim o'zgacha, kundalik hayotga kiritish niyatidaman doppini. Bu naqshlari ham Registon, Samarqand shahrida Registon maqbarasidagi naqshlardan ilhomlanganman. Bo'laklarga bo'lib ishlangan, yon tomonlarga adras va naqshlar tushirilgan. Juda ham chiroyli. Menimcha bu ko'ylakni ham kundalik hayotda kiysa bo'ladi. Bayramlarga ham kiysa bo'ladi. Chunki bejirimlikni yoqtiradigan insonlar hattoki to'yda ham mana shunday sodda liboslarni kiyib borishadi, aytishadi-ku, go'zallik bu aslida soddalikda deb, to'g'rimi? To'g'ri. Juda ham chiroyli. Endi mana geometrik shakllar hammasini qarayapman liboslaringizda. Shakllarga e'tibor bergansiz, chunki matolar ham to'liq emas, nima deydi? Shu shakllarda kesilib, bir-biri bilan uyg'unlashgani. Nima uchun aynan shunday? Bizda o'zi sayyohlar Buxoro, Samarqand, Xiva shahriga borsa, maqbara binolarimiz yonida suratga tushib, ularning naqshlarida hayratda qolishadi. Men shu naqshlarga tushirilgan liboslarni egnilarda ko'rish imkoniyatini yaratmoqchi bo'ldim. Demak, bu ko'proq xorijlik mehmonlar uchun va xalqaro tanlovlar uchun tayyorlangan. Albatta, nafaqat ularni yonda suratga tushish, balki egnilarda ko'rishni ham istadim. Va aytib o'tganingiz, mana shu liboslarni hammasi bitta butun kolleksiya, to'g'rimi? Albatta. Qanday nomladingiz uni? Sharq jilosi. Sharq jilosi juda ham chiroyli. Matolar menimcha hammasi tabiiy bo'lsa kerak. Albatta, tabiiy. Siz shunga e'tibor berasizmi?
Çünkü noqulaylik keltiradi tabii bo'lmagan matolar. Doğru, lekin hozir adres nusxali matolarimizni juda ham urfda Yevropa dizaynerlarga qarasak, Mango, Zara kundalik hayotda adres nusxali matolarni tabii emas, yuvib ishlatsa bo'ladigan ham chiqarishmoqda. Masalan, ignimdagi kostyum ham bemalol yuvib ishlatsa bo'ladi. Ha, lekin men kolleksiyamda sayyohlarni o'zimizni tabiiy mato ko'rishsa, ushlab ko'rishsa, tabiiy matoimizni his qilishligi uchun tabiiy matodan ishlatdim. Albatta. Umuman olganda mana shu ishlaringizdan so'ng xalqaro tanlovlarda ishtirok etganingizda qaysi o'sha brendlardan yoki boshqa bir tashkilotlardan sizga takliflar bo'ldimi? Hamkorlikda ishlash takliflari? O'zi Tojikistondagi anaqaga poyezdga chaqirishgan. Unda ko'rib kolleksiyamda yana ham rivojlantirib, yana boshqa to'plamlar chaqirib, birgalikda ishlashni taklif qilishgan. O'z ustozlaringiz haqida ham gapirib bersangiz va umuman qaysi modelyerlarga havas qilgansiz? Boshida faoliyatingizning avvalida. Boshida Dior agar Yevropadan qarasak, Dior chunki u o'zini milliylik qadriyatini ushlab qolgan liboslarida haligacha qo'l mehnatini ko'p ishlatadi. Coco Chanel juda ham yoqadi. U ayollarga qulaylikni kiritib kela olgan. Hozirgi kungacha u xizmat qilmoqda. Zanjirli sumkalar, masalan, ayollar uchun foydali bo'lgan. Katta rahmat qizlar sizlarga namoyish uchun. Salomat bo'ling. Yana studiyamizda mana shunday go'zal liboslaringizni ko'rib xursand bo'lamiz degan umiddamiz. Va ayni damda sizga savol bermoqchiman Shahrizodim. Biroz mavzudan yiroq desa ham bo'ladi, yiroq emas desa ham bo'ladi. Chunki dizaynerlar ham gullar bilan ishlaydi, to'g'rimi? Mana hozir e'tiboringizni monitorga qarating. Juda ham chiroyli gul, to'g'rimi? To'g'ri. Mana shu gulning nomini topish kerak. Biz albatta dasturimiz davomida muxlislarimizga, yurtdoshlarimizga viktorina savoli sifatida berib kelyapmiz. Turli xil javoblarni ham biz qabul qilib oldik va kelgan mehmonlarimizdan ham o'zlarining javob variantlarini tinglayapmiz. Hozir keling Shahrizodaning javoblarini tinglashdan oldin javob variantlarini muxlislarimizning javob variantlarini ham o'qib eshittirsam, demak, bu qanday gul ekan. Yana bizga piyona degan javob variantini yo'llagan ekanlar. Saodatxon, yo'q, bu unday emas. To'g'rog'i javobni keyin aytaman degandim-ku. Mayli, hozirdan oq aytib o'taman. Yana bu gulning nomi, demak, gvozdika. Yo'q. Yaxshilab o'ylab ko'ring, Shahrizoda, siz qaysi gulga o'xshatyapsiz? Adashmasam, menimcha gardeniya. Gardeniya. Demak, Shahrizoda Abdujabborova, xalqaro toifadagi dizayner, xalqaro tanlovlar g'olibasi bugun studiyamizda mehmon bo'ldilar va juda ham bizni xursand qildingiz. Ko'zlarimiz quvnadi go'zallikni ko'rib, bu uchun sizga katta rahmat. Javobingizni ham qabul qildik. Demak, viktorina savoliga javoblarini aytdilar. Bu javob to'g'rimi yoki yo'qmi, ko'rsatuvni so'ngida bilib olasiz. Hozir esa ishtirokingiz uchun katta rahmat aytamiz. Sizlaringizga ijodingizga omad tilaymiz. Rahmat sizlarga. Salomat bo'ling. Ayni damda esa sizlar sizlarni telesayohatga taklif qilamiz. Yaponiyaning Sapporo shahri bo'ylab birgalikda sayohat qilamiz. Marhamat. Sapporo Yaponiyaning 5-chi yirik shahri, Hokkaidoning muhim iqtisodiy, sanoat, ta'lim va madaniy markazi. Shahar maydoni 1121.12 kvadrat kilometrni, aholisi 2 milliondan ortiq kishini tashkil qiladi. Sapporo nam kontinental iqlim hududida joylashgan. Yoz ancha issiq, lekin namligi yuqori emas. Qishi ancha sovuq va qorli. Shaharda oziq-ovqat mahsulotlarini ishlab chiqarish, metal, mashinalar va uskunalar, yog'ochni qayta ishlash hamda qog'oz ishlab chiqarish rivojlangan. Shaharning turizm industriyasi ham juda yaxshi yo'lga qo'yilgan. Nakajima bog'i Sapporoning o'ziga xos ramzi sanaladi. Bu shaharning eng qiziqarli joyi bo'lib, o'zida qadimgi Yaponiyaning miniatyura ko'rinishida namoyon etadi. Bog' Taihira daryosi tomonidan ikki qismga bo'lingan va katta suv havzasi atrofida joylashgan. Sapporoning markazida joylashgan Moi va Yama rasadxonasi 531 metr balandlikdan ajoyib manzarani taqdim etadi. Uning yuqorisidan siz uzoqdagi ulkan tog'lar fonida joylashgan shahar va Yaponiya dengizining Isikari ko'rfazlarini ko'rishingiz mumkin. Yilning istalgan vaqtida bu yerga tashrif buyurishingiz va Sapporoning tungi manzarasini, ajoyib qorli landshaftini tomosha qilishingiz mumkin. Shuning uchun ham bu juda mashhur joy hisoblanadi. Siz yo'lning yarmigacha ko'tarilish uchun osma yo'ldan foydalansangiz bo'ladi va u yerdan yuqoriga sizni noyob Moreskar funikulari yetkazib qo'yadi.
Balandligi 147.2 metrni tashkil qiladigan Zaporojye minorasi Sosay daryosi bo'yida. Zaporojyening markazidagi Adori bog'ining g'arbiy qismida joylashgan. U 1956 yilda qurilgan bo'lib, Hokkaido shahrida efirga uzatila boshlagan. O'shandan beri yarim asrdan ko'proq vaqt davomida teleminora Zaporojyening diqqatga sazovor joylaridan biri bo'lib kelmoqda. Kechasi yoritgichlar yordamida teleminora chiroyli ko'rinishga ega bo'ladi. Bu esa uni fotosuratlar uchun yaxshi mavzuga aylantiradi. Chiroqlarni yoqish va o'chirish vaqti mavsumga bog'liq. Bayram kunlari teleminora alohida chiroqlar bilan yoritiladi. Xullas, Zaporojyeda diqqatga sazovor joylar ko'p. Imkon bo'lsa ushbu shaharga sayohat qiling. O'z ko'zingiz bilan ko'rishingizga nima yetsin. Dasturlarimiz kuzatib boring. Yaponiya bo'ylab tele sayohatimiz davom etadi. Dasturimiz davom etadi aziz muxlislar. Demak, ayni damda to'g'ri javob, ya'ni viktorinaning to'g'ri javobini e'lon qilish vaqti keldi. Ekraningizda ko'rib turgan gulning nomi qanday edi? Hozir variantlarni o'qib eshitiraman. Bu demak, balzamin guli degan variant kelgan. Bu xrizantema guli Andijon viloyati Qo'rg'on tepadan Shohsanamxon yo'llagan ekanlar javob variantini. Yana bir javob varianti bu pion degan. Nimagadir ko'p variantlarda pion guli deb o'ylashyapti. Afsuski, bu bunday gul emas. Chunki aytib o'tgandek, aynan pionlarni juda ham yaxshi ko'raman. Ko'rinishi o'xshash deb ayta olmayman. Balki qandaydir o'xshashligi bor, lekin biroz boshqacha u gullar. Va yana bir javob varianti. Demak, voy atirgul degan javob varianti ham kelgan ekan. Endi ham bor. Balki atirgul javobi. Qandaydir o'xshashlik ko'rishgandir, bilmadim. Endi ekraningizda qanday namoyon bo'lyapti? Garden flowers degan javob varianti kelgan. Juda ham yaqin kelgansiz. Aytib o'tganimdek, aynan ingliz tilidan tarjima qilinganda bog' ma'nosini anglatadi, ya'ni mana shu so'zdan kelib chiqqan britaniyalik mashhur botanik olimning sharafiga qo'yilgan gulning nomi gardeniya edi. Garden emas, gardeniya. Qaysidir ma'noda yaqinlashgan. Yaqinlashganlar, lekin to'liq to'g'ri javob deb ayta olmayman. Hech qisi yo'q, xafa bo'lmang. Keyingi dasturlarimizda ham viktorinada ishtirok etib, g'olib bo'lasiz degan umiddamiz. Albatta, Shahrizoda ham mehmonimiz, Shahrizoda ham g'olib bo'ldilar. Ular to'g'ri javobni aytdilar. Albatta, tabriklaymiz. Qadrli muxlislar, mana shunday yuqori kayfiyatda buguncha dasturimizga yakun yasash fursati yetmoqda. Kuningiz albatta go'zalliklarga boy bo'lsin. Bugun xalqaro go'zallik kuni, yana bir bora barchangizni tabriklaymiz. Albatta go'zallik sizni aslo tark etmasin. Hayotingiz, kuningiz go'zal xulqli insonlar atrofida o'tsin. Omon bo'ling. Salomat bo'ling.